Alaykum, birodarlar, aziz bog'bonlar. Mana ko'chatlarimiz sotuv boshlandi. Mana shu mashinalar hammasi ko'chatga kelgan mashinalar. Murojaat qilaverasizlar 93 429 0901. Mana mashinalarni yuklab olib ketishyapti. Uchib o'tgan qalbig'ocha yora ayt salomimni. Zoriqib kutar. Mana hammasi ham betga qo'yib qo'yilgan, belgi qo'yilgan. Mana yuklab olib ketishyapti. Hozir rosa qizg'in ekadigan payt. Ketaverasizlar, mana mashinalar hammasi. Yiqildi. Mana odamlar ko'chatlar yashayapti. Qolmas ko'ngilni dog'i. Yiqildi. Assalomu alaykum, biz ko'chirib qo'yganimiz yo'q, yerdan ko'chirib beramiz, xudo xohlasa. Kimga nechta kerak bo'lsa, yerdan ko'chirib beramiz, murojaat qilaverasizlar.